bir kishi keltirildi vafot etdi ollohni huzuriga bordi ashraf ali ta bitta misol aytganlar olloh menga bir qabrdagi savol javobni ko'rsatdi deganlar bandani olloh turg'izdi nima olib kelding bandam u banda besh vaqt namoz qatnagan ekan masjidga vir ko'p yaxshi amallar qilgan katta amallar qilgan banda aytdiki u o'qildim haj qilganman qabul bo'lgan emas chunki unda niyating bundoq bo'lgan masjid qurganman misol aytyapman ayni so'zlar emas misol shunga o'xshagan katta amallar o'zi o'ylagan amallarni aytgan odam hayotida o'zi men eng zo'r qilgan ishlarim deb o'ylagan narsalarni aytadida u yerda masalan deylik bolamni og'ziga bir qoshiq ovqat berganman degan narsa esiga kelmaydi eng zo'r amallar esiga keladi falon narsa qilganman qabul qilinmagan qilinmagan chunki unda bundoq degansan falon amal qilganman u ham qabul qilinmagan nechta amal keltirsa hammasi rad qilindi birortasi qabul qilinmagan ekan qaran keyin alloh taolo unga gunohlarini ro'para qildi mana bu amalni qilganmisan ha qilganman bu gunohni qilganmisan qilganman buni qilganmisan qilganman qarangki yaxshi amallarda birortasi yo'q qilganman deb o'ylagan amallarini gunohlari turibdida ahvoliga voy yig'lashga tushdi banda parvardigor rahmatingdan boshqa yo'l yo'q hech narsa olib kelganim yo'q huzuringga başka... kechirasan boshqa kechirmasang keçir, holimga voy amallarim qabul bo'lmagan bo'lsa gunohlarim o'shunday turgan bo'lsa holimga voy hech narsam yo'q mani quruq qo'l boshqa narsam yo'q deb yig'lashga tushdi shunda olloh aytdiki seni kechirganman kir jannatga banda xursand bo'lib ketdi olloh aytdiki bilasanmi nimaga kechirganman yo'q parvardigor bilmayman bir kun bomdodga chiqib ketayotgan paytingda yerda bir mushukni sovqatib yotganini ko'rdingda sallangni yechib mushukni u'glab qo'yding ha o'sha amaling uchun kir jannatga qabul dedi ko'rdingizmi u nima degani jamoatga qatnash ham bir pul hayvonga qarash kerak emas yo'q u yerda u kishi amallarini yo riyo qilib qo'ygan bo'ladi yo maqtanib qo'ygan bo'ladi yo o'ziga baho bergan bo'ladi o'sha amallarda lekin mushukka qilingan yaxshilikda riyo yo'q chunki mushukga birov palonchi mushukni no, o'rab qo'ydi ya deb birov maqtamaydi birov mensimaydi u amalni u mushukdan rahmat ham eshitmaydi ertaga kelib mushuk rahmat aka demaydi unga pul ham bermaydi umuman muqobilda narsa yo'q allohni roziligidan boshqa va saharda birov ko'rmayapti ollohdan boshqani mulohazasi yo'q ollohni maxluqlaridan biriga shafqat ko'rsatishdan boshqa mulohaza yo'q ollohdan boshqani mulohazasi kelmadi birinchi ikkinchi o'sha amaliga o'zi baho bermadi o'shaning uchun nima olib kelding degan paytda bir kun mushukni o'rab qo'yganman degani yo'q esiga kelmagan chunki u amalni o'zi ko'rmadi o'sha amal qabul bo'ldi gap mushukni o'lab qo'yish jamoatga namozga chiqishdan afzal yoki yani masjid qurishdan afzal emas yo'q agar masjidni qurganda o'shanaqa hol bo'lganda edi bunda ollohdan boshqani mulohazasi bo'lmagan va o'zi uzı, o'ziga baho bermagan esidan chiqib ketgan bo'lganda edi u firdavs katta joyni olardi lekin katta amal qildi ularni vada qilib qo'ydi o'zi nima bilan niyat buzuqligi bilan tushunchasi e'tiqodi buzilgani bilan kichkina amal bo'lsa ham yolg'iz ollohni mulohazasi bo'lsa undan boshqa narsa qo'shilmasa oldin ham keyin ham o'sha amal bitta mushukni o'rab o'lab bo'lsa ham kishini jannatga olib kirib ketaveradi shuning uchun nima qilsangiz qiling olloh uchun qiling bo'ldi shuni topa oling ollohdan boshqani mulohazasini hatto o'zingizni mulohazangizni yo'qota oling shunga yetganingizda zarra amallaringiz tog'dek tog'dek bo'lib sizga ajr bo'ladi zarra amallaringiz agar shuni topolmasangiz ixlosni tog'dek tog'dek amal qiling zarracha foydasi bo'lmaydi